Ana bu Rohingya qochqinlari 2 oy dengizda qolib ketdilar. Kemada Malayziyaga yetib olmoqchi edilar. Ammo Malayziya dengiz qo'riqchilari kemani 3 marta ortiga qaytargan. Kemadagi 20 dan ortiq inson hayotdan ko'z yumgan. Kemada 500 kishi edik. Shundan 20 bilan 50 orasida odam o'ldi, deydi bu qochqin. Tirik qolish uchun dengiz suvini ichishga majbur bo'ldik, deyishadi ular. O'lgan insonlarning jasadlari dengizga uloqtirilgan. Oilamni boqish qiyinligidan Malayziyaga yo'l oldim. 3 singlim och o'tirishibdi, deydi bu bola. Yuzlab insonlar hozir karantinga olindi. Yana yuzlab odam hozir dengizda kemalarda qolib ketgan deb ko'rilmoqda. Qochqinlarni Bangladesh qabul qiladimi yoki yo'q, noma'lum. It's a difficult question because we don't want. Bu qiyin savol. Chunki biz odamlar o'lishini xohlamaymiz. Fuqaroligi yo'q odamlarni qabul qilish faqat Bangladeshning mas'uliyati emas. Global liderlardan AQSh, Britaniya, Yevropa ittifoqi rahbarlariga bering bu savolni, deydi Bangladesh tashqi ishlar vaziri. Rohingya qochqinlari 2 yil oldin Myanmar qirg'inidan qochib chiqib omon qolishgan edi. Endi Bangladeshdagi qochqinlar jamlog'ida qashshoqlikka yuz tutmoqdalar. Dunyo ko'proq yopilar ekan, rohingyalar endi ahvolimiz yanada og'irlashadi deb qo'rqishadi.